menga qara. Maraz. O'ldirib qo'ymoq seni iflos. Siz odam bo'lmaysiz. Senga men necha marta aytganman, ishib kelganda asabimga tegma deb. Xullas, siz o'rningizda bo'lganimda, men unga uylangan bo'lardim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shunchalik ham pastkash, yolg'onchi bo'lasanmi? Bu Abror juda ham ochiq yigit-da. Ham mehnatkash, to'g'ri so'z. Opam hozir sizni uyingizda. Menimcha, oyingizlar bilan gaplashib o'tirishgan bo'lishsa kerak. Ha, uyimizni tozalagan chiqqan. Ha, o'sha yigit qizimizga pul uchun uylanayotgani aniq. Uydagilar yaxshimi Abrorbek? Ha, rahmat. Hamma yaxshi. Salom berdik. Nega kelding bu yerga? Esing joydami? Qo'rqoq. Qaynotang shu yerdami deyman-a? Yuraging yorlay dedi. Seni tili duduq desam, qulog'ingda ham muammo bor ekan-da. Sharmanda qilding-ku odamni. Nima qilding? Men Zilolani bunaqa holatda ko'rmaganman. U juda o'zgarib ketibdi. U uyni qaynotang o'zini nomiga olibdi. Nima?